Nimagadir har kuni o'rnimdan turishim qiyin. Xuddi bu qiyin ishdek. Kunimni boshlash esa nimagadir mani battar qiynaydi. Lekin baribir yolg'izlik odamni borgan sari ichidan o'ldirib borar ekan. Alo, alo, nega deb ko'tarmisan? Alo, alo, balkim sog'ingandirsan. Alo, alo, san uchun bu musiqa. Bilaman, eshitibsan, kulasan. Va mana shunaqangi bir xil yolg'iz hayotim borgan sari to'ydirdi. Lekin Iya, Syurpriz. Bugun bir ko'rishib yig'lamizmi degandim. Do'stlik yig'ilish uchun sabab kerak emas u. Do'stlarim meni tashlab qo'ymadi. Давай, давай, olinglar. Yey, anchadan beri sizlarni ko'rmagandim. U kolami? Давай, olinglar. Bugun bir mazza qilaylik. Yoqim ishtaha hammaga. Вообще shirin ekan, a? Ketadi-yu. Yaxshiyam borsizlar.